Ulug' ayyom kunlarida muqaddas joylarni ziyorat qilish ulkan baxt. Ramazon oyida O'zbekistonning birinchi xonimi Ziroat Mirziyoyeva, qizi Shahnoza Mirziyoyeva va kuyovlari Oybek Tursunov va Otabek Umarov bilan umra ziyoratini ado etdi. Bu haqda ijtimoiy tarmoqlarda Shayx Alijon qori, Oybek Tursunov va Otabek Umarovlar umra safarida birga namoz o'qib turgan holatlari fotosuratlari tarqaldi. Eslatib o'tamiz, bu ziyorat prezident oilasi uchun birinchisi emas. Ularning Ramazon hayitida payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallam masjidlarini ziyorat qilish va islomning 5 arkonidan biri bo'lgan haj amalini 2014-yilda ham ado etishgan edi. Bu borada ijtimoiy tarmoq kuzatuvchilari shunday fikrlar bildirishgan. Ziyoratlari qabul bo'lsin, ilohim. Bizni ham o'sha muqaddas dargohlarga yetkizsin, inshaalloh. Alloh rozi bo'lsin, qabul aylasin. Alloh shu qadar qudratliki, hatto shohlarni ham qalbida ilohiy tuyg'uni bunyod eta oladi. Egam Alloh qabul etsin, iymonlarini ziyoda etsin, islomda peshqadam etsin, ikki dunyo baxtini ato etsin. Saida Mirziyoyevaning haj xotiralari. Qalbimda bir chaqiriqni his qildim. Buni so'z bilan tushuntirish qiyin. Oldinlari bunday kuchli tuyg'uni sezmagan ekanman. Ka'bani tavof qilish, haj ibodatini ado etish istagi butun borlig'imni qamrab oldi. Balki kimdir, siz uchun bu muammo emas-ku deyishi mumkin hozir, ammo unda vaziyat boshqacha edi. Tashkiliy muammolar yetarlicha, yana o'sha yili bedavo kasallik, Ebola virusi tarqalgani ham ortiqcha bo'ldi. Lekin mening ko'zimga u paytda hech qanday to'siqlar ko'rinmadi. Biz kvota bo'yicha navbat kutib, O'zbekistonlik ziyoratchilar guruhida joy qidirdik. Bir yil deganda yo'limiz ochildi va Saudiya Arabistoniga yo'l oldik. Haj ziyorati qoidasiga ko'ra samolyotimiz Madina shahriga qo'ndi. Havo 45 daraja issiq. Boshqa ziyoratchilar bilan birga 6-8 kishilik xonalarga joylashdik. Ibodatni qattiq ushlaydigan buvijonim boshchiligida ammajonim, xolam, singlim va men. Jami 5 ayolimiz. Samolyotdan tushiboq buvijonim hammamizni masjidga olib bordilar. Qorin och, tunu kun tayinli ovqat yemaganmiz. Ehson qilib xurmo bilan qora non tarqatib yurgan odamga duch kelganimizda singlim ikkimizning xursand bo'lib ketganimizni ko'rganingizda edi. Umrimda bunaqa mazali non yemaganman. O'sha kundan xurmoga ham mehrim tushib qoldi. Doim o'zim bilan buvijonimning bir dunyo qurtlariga qo'shib bir juft xurmo olib yuradigan bo'ldim. Ertasiga avtobusda Makkaga yo'l oldik. Yo'l bo'yi talbiya aytib ketdik. Shu narsa xotiramda muhrlanib qoldi. Makkaga yo'limiz ancha mashaqqatlar bilan kechdi. Nihoyat manzilga yetdik. Orzuyimizdagi maskan, Masjidul Haromga, muqaddas Ka'baga keldik. Barcha mashaqqatlar ayni paytda yoqimli ham edi. Men atrofdagilar bilan birligimni his etib turardim. Allohga yaqin bo'lish yo'lidagi bu qiyinchiliklar men uchun quvonchga aylanib ketdi. Biz hajga borgan 2014-yili Arafa kuni jumaga to'g'ri keldi. Buni Hajjul Akbar deyisharkan. Biz uchun bu haqiqiy omad, baxtimiz bo'ldi. Aytishlaricha, Makkaga o'sha yildagichalik ko'p odam kelmagan emish. Ka'bani aylanar ekanmiz, odamlar oqimi bizni shunchalik o'zi bilan tez tortib ketardiki, necha marta aylanganimizni sanashga zo'rg'a ulgurardik. Men ko'p davlatlarda bo'lganman. Lekin bunday muhitni, bunchalik dunyodan uzilish hissini boshqa hech qayerda his qilmaganman. Bu hisni tuyish barchaga nasib etsin. U muqaddas zaminga har bir dindoshimizning oyog'i yetsin. Mustaqillik uchun shukrona ibodati. O'zbekiston Respublikasining birinchi prezidenti Islom Abdug'aniyevich Karimov vatanimiz mustaqilligining ilk yillarida 1992-yilda haj safarini amalga oshirgan. Ushbu safar davomida Islom Karimov muqaddas ziyoratgohga Ka'ba ichiga kirishga va o'sha yerda yurtimiz nomiga duo qilish sharafiga muyassar bo'lgan. O'shanda Saudiya Arabistoni podshohi ikki muqaddas masjid xodimi Faqt bin Abdulaziz Islom Karimovga kisva, Ka'ba yopinchig'ining bir bo'lagini hadya qilgan edi. Unga tilla ip bilan Oli Imron surasining 97-chi oyati yozilgan edi. Keyinchalik Islom Karimov ushbu tabarruk hadyani Ka'ba poshni Islom Buxoriy majmuasi muzeyiga taqdim etgan.